Sardobadagi avariya sabab Oqoltin tumanidagi Abdualim mahallasi evakuatsiya qilinmoqda. Yana 3 ta mahalla aholisi ko'chirilishi mumkin. Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv ombori dambasining 6-piket devorida 1 may kuni soat 5:55 da suv chiqib, Sardoba tumani Qo'rg'ontepa aholi yashash punktiga suv kirgani, suv asosan ekin maydonlariga zarar yetkazgani haqida xabar berilgan edi. Voqea joyida O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov yetib borgan. Avvalroq Sardoba tumanidagi suv ombori atrofida joylashgan Qo'rg'ontepa, Do'stlik, Yurtdosh mahalla fuqarolar yig'inlaridan jami 11598 nafar aholi evakuatsiya qilingani haqida xabar berilgan edi. Ma'lum qilishlaricha suv bosish xavfi Qo'ytosh, Otayurt, Birlik mahalla fuqarolar yig'inlaridan ham aholini evakuatsiya qilish rejalashtirilmoqda. Qayd etish joiz, Sardoba tumanidagi avariya haqidagi dastlabki rasmiy axborotda Qo'rg'ontepa aholisi Birlik mahallasiga evakuatsiya qilingan edi. Ayni vaqtda Oqoltin tumanidagi Abdualim mahalla fuqarolar yig'in aholisini Sardobaga evakuatsiya qilish ishlari boshlangan, deyiladi Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborotida. Alohida qayd etishlaricha jabrlangan va halok bo'lganlar bo'yicha ma'lumot kelib tushmagan. Prezident va bosh vazir Sardobaga yetib bordi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va bosh vazir Abdulla Aripov vertolyotda Sardobaga yetib borgan. U yerda suv omboridan suv toshib chiqayotgani xabar qilingan. Bundan tashqari Favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbariyati, ichki ishlar boshqarmalari, Milliy gvardiya va boshqa tegishli tashkilotlar rahbarlari ham yetib borgan. Qutqaruv ishlarida Sirdaryo viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan 430 shaxsiy tarkib va 5 avtotexnika, Jizzax viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan 120 ta shaxsiy tarkib, 6 ta avtotexnika, Milliy gvardiyadan 276 ta shaxsiy tarkib va 43 ta avtotexnika jalb qilingan. Jabrlangan va halok bo'lganlar bo'yicha hozircha ma'lumot kelib tushmagan. Dengiz bo'ldi mana. Yo'llar ana yo'l bosib yotibdi. Ana yomon bo'ldi. Yerlarni polni paxta ekilgan, beri ekilgan yerlarimiz mana suv bosdi. Gulistonga ketadigan yo'l mana. Gulistonga ketadigan yo'l polni yopiq. Naradan suv urib yotibdi. To'rtinchi savxozda joylashgan, Sardoba tumanida joylashgan suv omboridan suv damba ochilib ketgan, mana suv urgan. Chaylalarni suv bosgan. Bo'ldi mana. Birinchi savxozga qarab ketyapti mana. Birinchi savxoz. Ko'cha-ko'cha yo'lga chiqqan mana suv. U damba ochilgan joyi. Damba, mana shu suv ombori. Uzun ketgan. 1 milliard kubga mo'ljallangan suv ombori. Baliqlar ham ketdi-da endi. Bekzod. Katta-katta baliqlar bor deydi. Mana bo'yiga keldik. Mana suv. Prezident Buxoro viloyati bo'yicha shoshilinch farmoyish imzoladi. Buxoro viloyatida yuz bergan tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoyishi qabul qilindi. Bu haqda Yuksalish umummilliy harakati xabar berdi. 2020 yilning 27-28 aprel kunlari Buxoro viloyatida yuz bergan tabiiy ofatdan zarar ko'rgan aholiga har tomonlama tezkor yordam ko'rsatish maqsadida Hukumat komissiyasi tashkil etildi va unga quyidagi vazifalar yuklatildi. Yetkazilgan zarar va yo'qotishlar miqdorini aniqlash va baholash, fuqarolarga vaqtincha turar joy, oziq-ovqat, tibbiy xizmat va boshqa yordamlar ko'rsatish, ijtimoiy-iqtisodiy, muhandislik, transport va energetika infratuzilmasini va boshqa hayotiy muhim obyektlar va tizimlarni ishchanlik holatiga keltirish, qurilish tiklash ishlariga zarur bo'ladigan qurilish materiallari miqdorini aniqlash va ularni yetkazish, qishloq va o'rmon xo'jaligiga yetkazilgan zararni va yo'qotishlar o'rnini qoplash, irrigatsiya va melioratsiya tarmoqlarini tiklash, qisqa muddatlarda nobud bo'lgan g'alla va paxta maydonlariga boshqa turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ekish,
Hukumat komissiyasi 3 kun muddatda tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqadi. Yuz bergan tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish ishlariga davlat byudjetidan 100 milliard so'm ajratiladi. Paxta to'qimachilik klasterlari va fermer xo'jaliklari tomonidan zarar yetgan g'o'za maydonlariga qilingan xarajatlar va g'alladan olinmaydigan hosil o'rnini qoplash choralari ko'riladi. 10 kun muddatda Olot tumani aholisiga qulay shart-sharoitlar yaratish, tuman markazini yanada obod qilish maqsadida ko'p qavatli uy-joylar, madaniy-maishiy hamda boshqa ijtimoiy obyektlar qurish bo'yicha takliflar ishlab chiqiladi. 2 hafta muddatda Olot va Qorako'l tumanlarida yirik investitsiya loyihalarini amalga oshirish yuzasidan taklif ishlab chiqiladi. Barcha chora-tadbirlar COVID infeksiyasi tarqalishi munosabati bilan joriy qilingan karantin tartib-qoidalarga qat'iy rioya etilgan holda amalga oshiriladi. Rossiya bosh vazirida COVID aniqlandi. Rossiya Federatsiyasi bosh vaziri Mixail Mishustinda COVID aniqlandi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Mishustin COVID yuqtirib olganini mamlakat prezidenti Vladimir Putinga ma'lum qilgan. U o'z-o'zini yakkalashini ham bildirgan. Mishustin hukumat faoliyatini o'zgarishsiz davom ettirishini o'zi ham aloqada bo'lishini ma'lum qilgan. Bosh vazir vakolatini bajarib turishni birinchi o'rinbosari Andrey Belosovga ishonib topshirgan. Vladimir Putin Belosovni vaqtincha bosh vazir etib tayinlash haqidagi farmonni imzolagan. Bundan tashqari Putin Mixail Mishustinga shifoxonadan unga qo'ng'iroq qilishini aytgan. 349 millionlik Equinox O'zbekistonda birinchi egasini topdi. Uz Auto Motors kompaniyasi o'tgan yilning oxirida SUV segmentiga mansub 4 ta yangi model, jumladan Chevrolet Equinox avtomobilini taqdim etgandi. Premium sinfga mansub bo'lgan eng zamonaviy texnologiyalar, eng zamonaviy dvigatel, shassi va boshqaruv tizimi bilan jihozlangan Chevrolet Equinox avtomobili O'zbekistondagi ilk xaridorlariga yetkazib berila boshladi. Bu haqda kompaniya matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lumot uchun, bugungi kunda 100 dan ortiq xaridorlar Chevrolet Equinox avtomobili xarid qilish istagini bildirib, shartnoma imzolagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq UzAuto Motors xabariga ko'ra, ushbu favqulodda vaziyat tufayli Chevrolet Equinox avtomobilining yetkazib berilishi hamda mintaqadagi epidemiya bilan bog'liq vaziyat o'zgarmagunga qadar kechiktirilishi mumkinligi haqida xabar bergan. Chevrolet Equinox avtomobili uchun shartnomalar 2019 yilning 27 dekabrdan e'tiboran UzAuto Motors kompaniyasining O'zbekistondagi barcha dilerlik do'konlarida boshlangan. Eslatib o'tamiz, UzAuto Motors yangi modellarning narxini 2019 yilning 27 dekabr kuni rasman e'lon qilgan. AQSh 2021 yilgacha COVID-ga qarshi 100 millionlab dozada vaksina ishlab chiqaradi. AQShda yanvar oyigacha 100 millionlab dozada COVID-19 vaksinasi tayyor bo'lishi mumkin. Bu haqda mamlakatning yuqumli kasalliklar bo'yicha yetakchi mutaxassisi Anthony Fauci ma'lum qildi. Biz tez harakat qilmoqchimiz, lekin ayni paytda vaksina xavfsiz va samarali bo'lishiga ishonch hosil qilishni xohlaymiz, deydi Fauci. Bundan tashqari, Fauci shu yil boshida vaksina qachon tayyor bo'lishini e'lon qildi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, 2021 yil yanvarda vaksinaning birinchi namunalarini qo'llash boshlanadi. Vaksina bir yilda tayyor bo'lishi kerak edi. Mana yanvarda ro'parosa bir yil bo'ladi, dedi Fauci. Vaksinaning kelgusi yilning boshiga qadar mavjud bo'lish uning klinik tadqiqotlarining natijalariga bog'liqdir. Ma'lum qilinishicha, hozirda Johnson, Moderna va Oxford universiteti kabi kompaniyalar vaksinalarni ishlab chiqarish ustida ishlashmoqda. The New York Times xabar berishicha, Oxford jamoasi vaksinani yaratishda ko'proq yutuqlarga ega bo'lishi mumkin. Universitetning dastlabki bir necha million dozali vaksinasi sentyabr oyiga qadar tayyorlanishi kutilmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, AQShda COVID bilan bog'liq 1,064,836 holat aniqlangan. Kasallanganlarning 147,473 nafari sog'aygan, 61,680 nafari esa vafot etgan. Mavjud bemorlar soni 683 nafarni tashkil qilmoqda. Kelajakka qayta trilogiyasidagi 2 avtomobil auksionga qo'yildi. Bu haqda Bring va Taylor auksion uyining saytida aytildi.
Lotlar orasida DeLorean Dams 12-inchi sport kupesi va Toyota Extra Cab SR5 pikapi paydo bo'lgan. Birinchi avtomobil 1981-yilda, ikkinchisi esa 1985-yilda ishlab chiqarilgan. Kupe 5 bosqichli mexanik uzatmalar qutisiga ega. U 6920 km yo'l bosgan. Qora Toyota pikapida filmda Martin McFly yurgan. Bundan tashqari DeLorean xaridori uchadigan skateboard, avtomobil bog'lanadigan krossovka hamda 2015-yildagi kelajak gazetasini ham qo'lga kiritadi. Toyota Extra Cab'ga esa Martin McFly'ning haydovchilik guvohnomasi, 1980-yilgi skateboard va eski videokamera qo'shib beriladi.